Voy, mashalloh, buni chiroyligini qarang. Nihoyatda o'ta go'zalda. Buni обзор i keyingi postlarda qo'yib o'tamiz. Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan hurmatli Udum kuzatuvchilari. Udum do'konimizga sotish uchun original вышивка mizni бежевый rangdagisidan 6 ta 2,5 metrlik ko'rpacha, 8 ta 60 ga 60 yostiqdan tiktirib, paxta soldirib tayyorlab berdik. Sizlarga mana qisqacha ko'rsatib o'taman. Mana bu yostiqlarga e'tibor bering. Materialni o'zidan orqa oldi bir xil qilib tayyorlangan. Imkoni boricha gulini tushirishga harakat qilganmiz yostiqlarni hamda ko'rpachasiga e'tibor bering. Juda ham chiroyli. Brendimiz mana Udum, ko'rishingiz mumkin. Вышивка ni o'ziga yozilgan hamda astariga e'tibor bering. Paxtali gold satinda rangi chiqmaydigandan qo'yib tayyorlangan. Popiylari ham juda o'ziga mosidan tayyorlangan. Mana ko'rishingiz mumkin ochilgan holatini. Juda ham chiroyli, juda ham mayin. Bu ko'rib turgan tayyor komplektingiz narxi 4 850 000 so'm. Kimga shunaqa asl matoli ko'rpachalar kerak bo'lsa, albatta Udumga murojaat qiling, Udumga obuna bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting.